Assalomu alaykum, Obzor Info obunachilari. Bugungi обзор imiz Monza avtomobili. Monza avtomobilimiz haqida ma'lumot bersiz. Aka, 1.3 turbina, Hop. M fulidan, propanlari bor, краска si toza, 50 ming yurgan. Salonga laminatlar qilingan aka, прошивка lar urilgan aka. Eng full pozitsiyasimi endi bu? Eng full pozitsiyasi, propanlari bor aka. Propanlari bor. Nechi pul deyapsiz bugungi bozorga buni? Aka, 16 mingdan ozmoq tushib beramiz. Qaranglar. Mashina ideal aka. O'ta ideal holatda. Balonlari yangi, yumshoq balonlardan aka, hamma yoq заводской. Yurgani qancha dedingiz buni? 50 ming aka, 50 ming kilometr yurgan. Yangi mashina. Nasiya savdomiz bormi, yo'qmi? Yo'q, faqat naqd aka, o'zimiz nomimizda. Xohlagan dokumenti bo'ladi. Bir qo'l deng. Bir qo'l. Siz bilan bog'lanishni telefon raqamlarimiz? 95lik Hop. 091 01 03. Dokument qanaqa bo'ladi buni? Xohlagan dokument. Xohlasiz генеральный, xohlasiz O'tkazib olsa. Shu telefon raqamimiz? 95lik 091 01 03. 0103. Shu raqamga telefon qilinglar. Xudo xohlasa, chiroyli monzalik bo'lib qolishlaringiz mumkin, qadrli obunachilar.